Assalomu alaykum. Jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda hudud yangiliklari informatsion dasturi. Studiyada men O'g'ilgarak Mirishova. Ayni kunlarda yurtimizda haliyam bayram shukuhi kezmoqda. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligi shodiyonasi munosabati bilan Nukus garnizoni Ma'naviyat va ma'rifat markazida tantanali tadbir o'tkazildi. Ushbu o'tkazilgan bayram tadbiri haqida hozirgi lavhamiz orqali batafsil tanishasiz. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yillik shodiyonasi munosabati bilan Nukus garnizoni Ma'naviyat va Ma'rifat markazida tantanali tadbir o'tkazildi. Tantanalar zalida O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi va Mudofaa vazirligi bayroqlari olib kirildi. Harbiy orkestr sadolari ostida O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat madhiyalari yangradi. Tadbirda Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov barchani istiqlolimizning 31 yillik shodiyonasi bilan muborakbod etdi. Xalq va armiya bir tanu bir jon degan ezgu tamoyil asosida qurolli kuchlarni yanada takomillashtirish, davlatimizning mudofa salohiyatini yuksaltirish bo'yicha muhim islohotlar amalga oshirilib kelayotganini, zamonaviy kadrlarni tayyorlash, harbiy xizmatchilarni uy-joy bilan ta'minlash, ularning oila a'zolari harbiy pensionerlarni qo'llab-quvvatlashga juda katta e'tibor qaratilib, bir qator sharoit va imtiyozlar yaratilgani e'tirof etildi. Qo'mondon o'z nutqida Mustaqillik bayrami arafasida davlatimiz rahbari ishtirokida xalqimizning buyuk farzandi Jaloliddin Manguberdi xotirasiga bag'ishlab bunyod etilgan muhtasham yodgorlik majmuasi ochilganda hech shubhasiz bunda chuqur ramziy ma'no borligini ta'kidladi. Dunyodagi eng ulkan qahramonlik bu vatan mustaqilligi va ozodligi yo'lda ko'rsatilgan martlik va jasorat ekanligini aytib o'tdi. Ta'kidlash joizki, tarixdan qisqa davrda O'zbekiston jahon hamjamiyatida munosib o'rin egallab, xalqimiz turmush darajasi, farzandlar kelajagi yo'lida qilayotgan salmoqli ishlar bugun o'z mevasini bermoqda. 31 yillik davrda mamlakatimiz taraqqiyot yo'li, amalga oshirgan bunyodkorlik ishlari, qo'lga kiritgan yutuqlari zamirida mehnatkash xalqimiz, bunyodkor yurtdoshlarimiz, yurtning buguni va kelajagi uchun fidoilik namunalarini ko'rsatib kelayotgan vatandoshlarimizning mehnati mujassam. Bayram munosabati bilan bir guruh harbiy xizmatchilar va qurolli kuchlar ishchi xizmatchilari hamda harbiy pensionerlar O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi rahbariyati hamda okrug qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan namunali xizmati uchun ko'krak nishonlari, faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Yana bir guruh harbiy xizmatchilarga navbatdagi harbiy unvonlar tantanali topshirildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligi hamda harbiy san'atkorlar ishtirokidagi bayramona konsert dasturi, harbiy xizmatchilarning ko'rgazmali chiqishlari yig'ilganlarga xush kayfiyat ulashdi. Mustaqilligimizning 31 yilligi arafasida menga berilgan navbatdagi podpolkovnik unvonini oldim. Men bundan albatta xursandman. Bu menga navbatdagi xizmat faoliyatimda yana mas'uliyat yuklaydi. Bu menga albatta yangi kuch bag'ishlaydi. Bo'linmalarni jangor tayyorgarligini oshirishda o'z bilim saviyalarimni yanada rivojlantirib, o'z qo'l ostimdagi shaxsiy tarkibga o'rgatishda davom etaman. Hech qachon izlanishlar to'xtamaymiz. Mustaqilligimiz, tinchligimiz doim abadiy bo'lsin. Yurtimize ko'z tegmasin. Barcha harbiy xizmatchilarni, O'zbekiston fuqarolarini mustaqilligimizning 31 yilligi bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mana bugun mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan bir nechta harbiy xizmatchilar munosib taqdirlandi. Shu qatori men ham okrug qo'shinlari qo'mondoni nomidan esdalik sovg'a oldim. Bu harbiy xizmatchilarni shijoatini, vatanga bo'lgan muhabbatini yanada uyg'otadi. Kelgusi xizmatlarida men o'ylayman, shu harbiy xizmatchilar o'z shijoati va bor bilim mahorati bilan vatanga bo'lgan sadoqatini yanada oshiradi harbiy xizmatchilarning. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi abituriyentlar va ularning
ota onalar uchun yana bir yengillik haqida ma'lumot berdi. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari tomonidan talaba yoshlarning oliy ta'lim olishi uchun yaratib berilayotgan qulay imkoniyat sabab yangi o'quv yilida barcha oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt miqdori oshirilmaydigan bo'lgan edi. Davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlarini muvofiqlashtirish bo'yicha davlat komissiyasi qaroriga muvofiq 2022 hamda 2023 o'quv yili uchun barcha davlat oliy ta'lim muassasalari bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha bazaviy to'lov kontrakt qiymatidan kelib chiqib, faqat tabaqalashtirilgan super to'lov kontrakt miqdorlari 10% ga kamaytirib beriladi, deyildi vazirlik xabarida. Ayni kunlarda yurtimizda bayram shukuhi maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ham tark etgani yo'q. Hozirgi lavhamiz orqali siz Xorazm viloyati Shovot tumanida joylashgan 15-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazilgan bayram tadbiri haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Shovot tumani 15-chi son maktabgacha ta'lim tashkilotida Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz mavzusida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda yurtimizni madh etuvchi she'r va qo'shiqlar aytildi. Ushbu bayram tadbirini tashkillashtirishda faol ishtirok etgan tarbiyachilar Rajabova Dilfuza, Masharipova Mohinur, Anamuratova Karomat, Ermatova Sanobarlar tashkilot direktori tomonidan taqdirlandilar. 15-chi son maktabgacha ta'lim tashkilotida jami 270 nafar o'g'il-qizlar tarbiyalanib kelinmoqda. Tashkilotda 10 ta guruh faoliyati yuritiladi. Bitta kichik, bitta o'rta, to'rtta tayyorlov va ikkita majburiy 1 yillik boshlang'ich ta'lim guruhi, ikkita qisqa muddatli guruh faoliyati. Tashkilotda rus tili, ingliz tili, mental arifmetika, badiiy gimnastika to'garaklari tashkil qilingan. Bayram dasturi davomida maktabgacha ta'lim tashkiloti direktori Hayitgul Davranovna barcha bolalarni hamda jamiki yurtdoshlarni ushbu ulug' ayyom Mustaqillik bayrami bilan muborakbod qildi. Ayni paytgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan va tayyorlagan lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Kelasi dasturlarimizda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.